Hakiki hayat özü kaysi hayat? Yiyip içip uxlagan hayatımız mı? Hakiki hayatımızı en gülü döv atalgan vaqtlar bu qiyomda turgan hayatımız. Rükuda turgandagi olgan nafaslarımız. Sajdaga qo'yganimizda başımızı o'tkazgan vaqtimiz hayatımızı en pokiza davri hisoblanadi. Çünkü bir 50'ye kirgan adam hayatını bir qaytarsa xotirasida. O'sha ilm o'qigan, Qur'on o'qigan, odamlarga savobli ishlarni qilgan davrini eslasa xursand bo'ladi. Ana shu hayotim zo'r hayot deydi. Ya'ni meni tirik bo'lgan kunim peshanam yerga qo'ygan kundan boshlanadi. Haqiqatda shunaqa, chunki o'sha peshanangizni sajdaga qo'ymagan davringizdagi hayot hayot emas. Haqiqiy hayot Allohning qulchiligini amalga oshirayotgan paytimizda o'tkazgan hayotimiz. Mana bu hayotimiz, mana shu masjidda o'tirgan hayotimiz eng zo'r hayotimiz bo'lib qo'yiladi. Chunki tashqariga chiqqanizdan keyin nima ishlar bo'lishini o'zingiz bilasiz. Hasan Basridan so'rashdi. Qiyomul layl tunda namoz o'qiydigan kishilar yuzlari munavvar. Nima sababdan shunaqa? Hasan deb so'rashdi. Hasan Basri javob berdiki, bu kishilar hamma uxlayotganda Robbilari bilan yolg'iz qolib munojat qilishgan. Shuning uchun Alloh taolo ularga o'zining nuridan kiydirib qo'ygan. Qiyomul layl hamma uxlayotganda uyqusini harom qilib turishlik hammani ham qo'lidan kelavermaydi. Lekin buni mazasini totib ko'rgan odam o'zi biladi. Robbisi bilan o'zining o'rtasidagi sir bo'ladi. Ali ibn Abi Tolib roziyallohu anhu shunday deydi. Albatta dunyo ortga qarab ketib boryapti. Oxirat esa oldinga qarab kelib boryapti. Haqiqatan har bitta o'tgan kunimiz dunyodan bizni bir qadam, bir kun uzoqlashtiryapti. O'tayotgan har bitta kunimiz oxiratga bir qadam yaqinlashtiryapti. Ikkalasini ham farzandlari bo'ladi deyapti Ali roziyallohu anhu. Dunyo farzandlaridan bo'lmanglar, oxirat farzandlaridan bo'linglar. Bugun amal qilishlikka fursat bor. Hisob kitob yo'q hali. Ertaga hisob kitob bo'ladi, amal qilishga fursat bo'lmaydi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhuning so'zi nihoyatda bir hikmatli. U kishi aytadi: "Agar quyidagi 3 ta narsa bo'lmaganida men hayotda yashashni xohlamas edim." Chunki hayotning lazzati, hayotning shirinligi mana shu 3 ta narsa bilan men uchun. Nima edi u? Birinchisi qiyomul layl. Qiyomul layl. Tunda tunni bir qismida uyqumizni buzib turishligimiz. Jang namoziga kelishligimiz. Bilasizmi? Peshinda o'qiysiz, bomdatda o'qiysiz yoki xuftonda o'qiysiz, jamoatga chiqasiz, hamma ko'radi. Lekin qiyomul laylni, misol 2 kun masjidga chiqmasangiz, yo'qlaydi odamlar, yo'qib ketdingiz deydi. Ha, yo'qib ketdingiz demasin deb ham chiqishingiz mumkin. O'zingiz bilmaysiz, lekin ana shu bitta ko'rsam xijolat bo'lmay, ozgina riyo aralashib qolishi mumkin. Lekin qiyomul laylda haqiqatan xolisligida shubha yo'q. Chunki hech kim bilmaydi uni, ehtimol ayolingiz ham bilmas, o'g'atmassiz uni. Bolalaringiz ham bilmaydi. O'zingiz bilan Rob, lekin moqtan olmaysiz. Nomisiz u. Men kechqurun turib 8 vaqt qiyomatda namoz o'qib demaysiz. Umar ibn Xattob aytayaptiki, shu 3 ta narsa bo'lmasa men yashamay qo'rardim. Birinchisi qiyomul layl. Ikkinchisi issiq kunlarda roza tutishlik. Ko'ring, o'zingizni ixtiyoringiz bilan mashaqqatga chanqoqqa qo'yyapsiz-da, maza qilyapsiz yana. Nimaga? Shuni qilsam Parvardigorim mendan rozi bo'ladi. Hech kim ko'rmayapti. Uyda kompot turibdi, uyda choy turibdi, suv turibdi, qarab turibsiz choyga. Hech kim ko'rmayapti. Nimaga ichmadingiz? O'zingizni qiynoqqa solyapsiz, lekin bu qiynoq rohat bag'ishlaydi. Parvardigor ko'ryapsan-a? Hech kim yo'q. Gaplashavering shu yerda. Munojot deylardi bu. Ko'ryapsan-a Parvardigor, hech kim yo'q. Ichmayapman, seni deb ichmayapman. Ana shu ixlos bilan qilgan ishingiz qalbingizga nima beradi? Rohat beradi. Demak, Umar ibn Xattob aytayotgan ikkinchi ish issiq kunlarda roza tutishdir. Uchinchisi solih kishilarni suhbatlarda o'tirishdir. Albatta Ibn Mas'ud roziyallohu anhu so'zi bor. Alloh taolo yer yuziga bir shingil jannatilarni hayotidan tushirib qo'ygan. Ana shu jannatilarni hayotida o'tirib topgan huzuringizni o'zingiz bilasiz. Ana shu bir shingil jannatiy hayot ilm majlisi deydi.
Kirasiz, Allah'da zikiri buladı, ayet aytilinadi, hadis aytilinadi, cennet dozohida gapiradi, haligi muammolar esdan chiqib, mazax qilib qolasiz. Keyin yana talpinib turasiz. Shu uchta narsa bo'lmaganida, men hayotda yashashlikni xohlamasdim degan ma'lum xato roziyallohu anhu. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, sahobalar, salaflar, tobiinlar, solih bizlarsiz bilan bizning saloflarimiz qanday bo'lishgan? Abdulloh ibn Jahsh roziyallohu anhu. Uhudga chiqib ketar ekan, Uhudda Sa'd ibn Abi Waqqosning duosini eshitdi. Sa'd ibn Abi Waqqos qo'lini ko'kka ko'tarib, Parvardigor, ertaga menga shunday bir dushmanni ro'baro qilganki, kuchli bo'lsin, quvvatli bo'lsin. U bilan seni rozi qilish uchun kurashay, yengi hamda uni o'ljalarini olaydi. Uni duosini eshittirib, Abdulloh ibn Jahsh roziyallohu anhu Parvardigor dedi. Ertaga menga shunday bir kuchli, quvvatli dushman ro'baro qilgan. U bilan men kurashay, u meni qatl qilsin. Quloq burunlarimni kessin. Qiyomat kunida tiriltirib, sen ey Abdulloh, quloq bilan burningiz nima bo'ldi deb so'rasang, Parvardigor seni rozi qilish yo'lda kesildi bular dey. Shunday duo qildi. Chunki mana shu ishda Alloh taoloning roziligi bor edi, mana shu ishda qulchiligi bor edi. O'zini qulligini tan olayotdi. Uhud jangi tugadi, musulmonlar mag'lub bo'ldi. Jang maydoni qaralar ekan, xuddi Abdulloh ibn Jahsh so'ragandek quloq burunlari kesilgan holatda yotardi. Ularda so'ragan narsalari nima bo'lgan? Oxiratdagi manzilatini ko'tarishlik bo'lgan. Dunyoda bankdagi shotini ko'payishi, hovlisini kengayishi, jihozlarni olishlik bo'lmagan ularda ham. Chunki ular eng oliy sharaf deb Allohning quli bo'lishligini bilishgan. Bizda ham shu o'lchovlar bormi? Salaflarimizdan shunday so'z keladi. Inna fid dunya jannatan man lam yadkhulha lam yadkhul jannata akhira. Albatta dunyoda jannat borki, bu dunyodagi jannatga kirmagan kishi oxiratdagi jannatga hargiz kirmaydi. Bu qaysi jannat? Bu qullik jannati. Bu ubudiyat, Alloh taolaga ibodat qilishlik jannati. Dunyoda peshanangizni yerga qo'yib yig'lab, qalbingiz huzur topmagan bo'lsa, ibodat jannatiga kirib, rohat topmagan bo'lsangiz, oxiratdagi jannatga hargiz kirmaysiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sahobalari nimani quvolashgan? Nimani istashgan? Kunlarda birida bir top kambag'al sahobalar kelib, "Ya Rasululloh, ahli davlat birodarlarimiz, boy badavlat birodarlarimiz o'zib ketishyapti savobda bizdan. Biz o'qigan namozni o'qishyapti, biz tutgan ro'zani tutishyapti, lekin oshiqcha pul bor ekan, sadaqa qilib o'tib ketishyapti" deb savobda qolib ketyapmiz deb alam qilib kelishdi. Savobli amallarni ozroq qilyapmiz deb kuyib kelishdi. G'amni qarang. Yiyolmayapmiz, kiyolmayapmiz emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytilar, axir Alloh taolo sizlarga ham shunga o'xshagan narsani bermadimi? Har bitta tasbih, har bitta tahlil, har bitta takbir, sadaqa va bir qancha savob eshiklarini ko'rsatdi. Hali kambag'allar xursand bo'lib ketishdi. Ozgina vaqtdan keyin yana kelishdi, "Ya Rasululloh, oboylar ham aytishyapti-yu uni." Deganida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytilar, "Bu Alloh taolo o'zi xohlagan bandalarga beradigan fazl" dedi. Ularning ham qanaqa bo'lgan? Biz qanaqa ham bilan yashayapmiz? Biz qanaqa o'lchovlar bilan yashayapmiz? Bilib qo'yaylik, uyda o'tirib dasturxon ustida eri xotin nimalarni g'amini qilayotgan bo'lsak, nimalarni gapirayotgan bo'lsak, mana kichkina bolalarimiz shu narsalarni hammasini yozyapti. G'amlarimizni to'g'ri qilaylik. Alloh taolo boshqa g'amlarimizni o'zingiz olayotgan. Qalbingni menga bo'shatsang, qolgan hamma g'am tashvishing meni zimmamga degan. Yo ishona olmayapsizmi? Allohni rozi qilishlik, Allohning quli bo'lishlik g'amini birinchi o'ringa qo'yaylik. Alloh taolo hamma g'am tashvishlarimizni o'zining zimmasiga oladi. Yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. O'sha kunda sizlar hisob kitob uchun Allohga ko'ndalang qilinursizlar. Sizlarning biron siringiz maxfiy qolmas. E'tibor bersanglar, hammamiz ko'rganmiz. Nonishtami, ma'rakami biror munosabat bilan tasvirchi ukalarimiz shunday tasvirga olib yurganda, dasturxonda o'tirganda haligi kamerasini obyektivist tomonga bunday qaraganda e'tibor berganmisizlar? Hamma esli yo'q qoladi. Yeyotgan bo'lsa nonni qo'yib qo'yadi, chanayotgan bo'lsa shim turib oladi. Nimaga? Qarang, bu
Bu siyonca kılınken kasetini siz körersiniz, körmezsiniz. Bir iki sekund ya ki bir sekund iyileşersiniz kadirge. Lekin kokus başkalar körgen payıttı, bir nesane çayını ekkenini körülüp, bir nakule halat bop kalmasın de, dünyadaki iki sekund hıcalatçılığından üyatıp inlemeyi türersiniz. Endi kıyamatta hamma işlerimiz, her bitti yapırken gaplarımız, her bitti oy fikirlerimizi Allah Ta'ala antarıp, ortaya taşap koyduğun künde oylasak, kanaka yaşaşımız gerek. Ma yelkemizde ikide kiraman katibin farişteler var. Her bitti yapırken gapımızı, her bitti kılakenşimiz yazıp duradı. Allah Ta'ala.